Men har doimgidek o'zim foydalanib kelayotgan Life Smile do'konimizga keldim. Mana bu hammasi o'zim ishlatadigan qozon naborlarim, ishlatilgan, sinalgan. Hamma o'quvchilarim, klientlarim so'rashganda men tavsiya qilganman. O'quvchilarimdan ham maqtov, rahmatli eshitganman. Mana shu hamma nabordan men ishlatganman. Mana bilinitsalar. Yangi chiqqan shunaqa zo'r, tega olmaydi. Bundan katta konditerlar ham qizlar hammasi foydalanib, mana rahmatli eshitib kelishyapti shu paytgacha. Mana bu chin o'tib hammasi ishlatgan odamlar, mana o'quvchilarim, klientlarimiz o'zligini mana klientligi hamma ishlatgan odamlardan faqat va faqat rahmat eshitib kelishyapti. Shuning uchun men ham qo'rqmay har doim faqat shu do'konga kelaman. Mana shundan foydalanaman. Mana 6-7 yildan beri Life Smile mahsulotlarini ishlatib kelaman mana shunaqa. Mana bularda yengilliklar, qizlar qaranglar. Ham qozon, ham kastrulka o'rnida ishlatsanglar bo'ladi. Kapkir, cho'michlarni bemalol ishlatasizlar. Bizga eng kerakligi o'zbekchiligimizda osh damlasanglar, вообще zo'r chiqadi. Mana hamma naborlari bor, 7-8 tali naborlari ham bor. Eng zo'ri mana qizlar mana shunda men noxo'chlik qilaman. Ko'pchilik qiziqadi, qaysi qozonda qilasiz deyishardi. Mana o'quvchilarim hammaligi olib chiqishgan. Eng zo'r narsa 7 yildan beri ishlataman. Qilt etmaydi, tega olmaydi. Вообще zo'r. Yuvishlarda ham qiynalmaysizlar. Yuvasizlar ketadi, lekin вообще ana kачествosiga gap yo'q. Mana eng qiziqqanim mana qaranglar. Qozonchani qaranglar. Asalligini qaranglar. Mana qaranglar. Вообще mana tuxumlar pishirishga ham mana qaranglar. Qatta bor bunaqa naborlar, qatta bor. Вообще zo'r. Mana men eng qiziqtirgan narsa qizlar. Qaranglar. Qatta ko'rgansizlar mana shunaqa nabori. Mana ikki xil narsa pishirsa bo'ladi. Masalan, guruch, go'sht. Men mo'ljalladim, buni xudo xolisa, tok bilan golubtsi qilib ko'raman. Mana ko'rasizlar o'shanda qanaqa zo'rligini. Qaranglar, bir-biriga o'tib ketmaydi. Bir xil narsalar pishirganinglarda. Вообще zo'r hamma narsa. Men buni juda ko'p ishlatganman. Buni yetishga hojati ham yo'q. Mana shunaqa zo'r. Qaranglar, buni qaranglar, mana shakllarini. Narsa qovurganinglarda, ovqat qilganlaringlarda bilasizlar, bemalol bitta uyga yosh oilalar, masalan, kamchilik tursanglar, bemalol shunda ovqat ham qo'rasizlar. Mana qozon. Mana bu yerda mana xoni, mantalagi, qasqonligi вообще zo'r. Buni kichkinarog'i ham bor, kattarog'i ham bor. Mana har xil anaqa qarab qo'rasizlar. Mana ko'ringlar mana. Mana. Qaranglar qanaqa baquvvat, ham chuqurgina. Mana. Hammangizga tavsiya qilaman. Men ko'p gapirganimdan ko'ra, o'zingizlar bitta olib ishlatib ko'rganingiz afzalroq. Bu yerda faqat qozonlar bilan cheklanib qolmaysizlar. Posudalar ham bor, turlari juda ko'p. Men ayniqsa hozir trendda bo'lganman. Limon qaranglar. Qanaqa assortiment ko'p, xilma-xil gullari, tanlashgan to'g'risi. Juda boshim qotib ketdi. Yemanimiz ham juda chiroyli ekan, qaranglar. Mana bu yevropeyskiy qaranglar. Mana oshxonalarga moslab olaverasizlar har xil. Limoniy, yevropeyskiy, mana bu yoqda klubnichnilar bor ekan. Mana har xil. Voy, buni asalligini qaranglar, bu yangi kelgan tovar ekan. Mana gullar do'qib chiqqan. Juda asal, qaranglar. Bunda kofe, choylar ichib va oyoqlarni uzatib. Qaranglar, qanaqa asal. Juda assortiment ko'p qizlar. Faqat qozon bilan cheklanib qolmaysizlar. Idish, hamma narsa bor. Juda zo'r. Mana bu yerda chiroyli termoslarimiz qaranglar qizlar. Mana bular mehmonbop. Xilma-xil bor. Mana bularni qaranglar, menga yoqqan. Mana bular yevropeyskiy. Ham oshxonaga, ham mehmonbop. Mana xilma-xil aravalar. Mana. Mana qulay. Menga mashinasi ham yoqdi, ham skromniy, ham bogatый ekan, qaranglar qizlar. Mana. Uchirishlari ham yengilgina.